shu uchun ham kafilliklar va turli xil turdagi hujjatbozlik ko'p bo'ladi, hujjatlar talab qilinadi. Hozirgi kunda bu juda soddalashtirilgan. Xalqlarga tomonidan ishlab chiqarilgan ilovamiz bor. Hamma ilova orqali unga joylangan va osonlikda hech qanaqa hujjatlarsiz siz bemalol mikroqog'ozlarni olishlaringiz mumkin. Hozirgi kunda bizda mikroqog'ozlarning 3 xil turi joylangan. Qog'oz ichiga bittasi ta'lim krediti, ikkinchisi ish loyihasida ishtirok etadigan xodimlar uchun ajratilgan mikroqog'ozlar va budjet, ya'ni davlat xodimlari bo'lgan mijozlarimizga ajratilgan mikroqog'ozlar. Endi sizda savol tug'ilishligi mumkin, qanday foizlarda va qancha miqdorda va necha yilga olishimiz mumkin. Agar bank ya'ni oyligingiz bizni bank tomonidan beriladigan bo'lsa, loyihasi ishtirokida hisoblanasiz va 25% dan 4 yil muddatga mikroqog'ozdan olishingiz mumkin. Siz qanchalik uzoq muddat tanlasangiz, ya'ni unda foiz stavkasi ozgina oshadi. Ya'ni 1 yilga 25%, 2 yilga 26%, 3 yilga oladigan bo'lsangiz 28% ga va 4 yilga oladigan